Xilla bor ekan shashlik. Keldik mana. Keldik mana, biz o'tiribmiz, xudo xohlasa. Molloy ham oldik, mana kelyapmiz. Mayli, men o'zing yo'qman. Joylar keldi mana. Asadullo ham juda. Do'stlar, mana Faryozbek ham keldi. Muhammad Rasul hoji bilan. Assalomu alaykum. Ko'rdinglar, o'tiribmiz, xudo xohlasa. Safarda do'stlar, yaxshimisizlar? Pul o'lsin, ha, pul o'lsin deb. Endi kelib turibmiz-da mana. Mehnatni markazida. Muzaffar hojini ham mana oxirida ketayotganda olyapmiz. Allohu akbar. Iloji yo'q endi, tuzingmisizlar, qandaylar? Buylar tuzuk boshlar, rahmat, bo'lyapmishlar. Charchamang. Qalay kuyovlar? Hayotdan xursand. Ve bu meni to'g'ri qilib chiqib keladi masjidga. O'tiribmiz mana. To'y oshda. Muzaffar hojini kuzatamiz hali. Sizlik degan. Ketar osh. Sizlik degan. Nulla hoji do'stim o'tkazgan o'xshatgan. Degan kuninglar boshlangan, ha? Omaddan Omad qani? Omadi hali kunga olsana. 3 kun deyman, aleyküm omad, omad berib. Qorin to'q. Qorin to'q. Endi xafa bo'lmaysizlar. Anaqani bir unaqa deyapman. Shahar deylar, bir anaqa qilyapti. Gruppaga kelinglar. Gapni. Stolni man tashib qo'ydim. Shashliklarimiz ham mana keldi. Yo'q, tashlayotganim yo'q, e. Bu keyinchalik tashlab qo'yamiz.